Diqqat qidiruv. Andijon viloyatining Andijon tumani Begobod mahallasi, Begobod ko'chasi 83-uyda yashovchi 2002-yilda tug'ilgan Abdumannopov Husanboy Abdukomil o'g'li yashash xonadonidan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lganlardan zudlik bilan 102 ishonch raqamiga yoki Andijon tumani Ichki ishlar bo'limining 93 554 69 64 74 299 19 31 telefon raqamlariga xabar berishingiz so'raladi. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Abdumannopov Husanboy Abdukomil o'g'lining topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Yurtdoshlar, sizlar ham mening bolamni ko'rgan bo'lgan bo'lsanglar, yordam qilinglar. Bolam meni ko'rib turgan bo'lsang, kel. Katta sizlar, seri chuqur yorib, otaya bolam. Seni ham uylab joylashni biz ham orzamasimiz edi yo'q. Qiynalib ketdim bolam, ko'rib turibsiz ammo. Ko'lam ko'rib turgan odamlar bo'lsa, ilon. Yordam qilinglar sizlar ham.